Kattasi Toshkentdami? Ha. Emchagingiz kattami, chiroyli? Да, emchagim katta, lekin o'zimga yoqadi. Нормальный. Og'ir emasmi? Yo'q, og'ir emas, ko'tarib yuribman, так нормальный пока что. Necha pul bo'lyapti o'zi deydi. Qancha vaqtga kerak, aka? Ha? Pulini so'raganga yarasha cho'ntagingiz ko'taradimi o'zi? Bormi cho'ntakda bu nima? So'raganga yarasha? Soati 500 dollar. To'g'ri keladimi? Ko'tingizchi deydimi? O'lib ketadi. Yo yerga qarab yotsam ham tikka turadi. Osmonga qarab yotsam ham tikka turadi. Bundoq ikki tarafga ketib qolmaydi. Javob. Kim chiqadi men bilan birga zalga? Kim? Ketdi. Keyin men ham yozib qo'yaman, ko'tim katta deb. Nima qilib? Ko'tdan berib katta qilsa bo'ladimi? Xo'p, qanaqa qilib katta qilsa bo'ladi? Negrlarga bersangiz katta bo'ladi. Да, hozir negrlarga qiziqolman. Qora, qora, qora yuzlilar bor, shularnikiga qiziqolman. Katta bo'lsa kerak deb. Yozmay turinglar deydi. Emchagingiz kattami, chiroyli? Да, emchagim katta, lekin o'zimga yoqadi. Нормальный. Og'ir emasmi? Yo'q, og'ir emas, ko'tarib yuribman, так нормальный пока что. Necha pul bo'lyapti o'zi deydi. Qancha vaqtga kerak, aka? Ha? Pulini so'raganga yarasha cho'ntagingiz ko'taradimi o'zi? Bormi cho'ntakda bu nima? So'raganga yarasha? Soati 500 dollar. To'g'ri keladimi? Ko'tingizchi deydimi? O'lib ketadi. Yo yerga qarab yotsam ham tikka turadi. Osmonga qarab yotsam ham tikka turadi. Bundoq ikki tarafga ketib qolmaydi. Javob. Kattasi Toshkentdami? Ha. Emchagingiz kattami, chiroyli? Да, emchagim katta, lekin o'zimga yoqadi. Нормальный. Og'ir emasmi? Yo'q, og'ir emas, ko'tarib yuribman, так нормальный пока что. Necha pul bo'lyapti o'zi deydi. Qancha vaqtga kerak, aka? Ha? Pulini so'raganga yarasha cho'ntagingiz ko'taradimi o'zi? Bormi cho'ntakda bu nima? So'raganga yarasha? Soati 500 dollar. To'g'ri keladimi? Ko'tingizchi deydimi? O'lib ketadi. Yo yerga qarab yotsam ham tikka turadi. Osmonga qarab yotsam ham tikka turadi. Bundoq ikki tarafga ketib qolmaydi. Javob. Kim chiqadi men bilan birga zalga? Kim? Ketdi. Keyin men ham yozib qo'yaman, ko'tim katta deb. Nima qilib? Ko'tdan berib katta qilsa bo'ladimi? Xo'p, qanaqa qilib katta qilsa bo'ladi? Negrlarga bersangiz katta bo'ladi. Да, hozir negrlarga qiziqolman. Qora, qora, qora yuzlilar bor, shularnikiga qiziqolman. Katta bo'lsa kerak deb. Yozmay turinglar deydi. Emchagingiz kattami, chiroyli? Да, emchagim katta, lekin o'zimga yoqadi. Нормальный. Og'ir emasmi? Yo'q, og'ir emas, ko'tarib yuribman, так нормальный пока что. Necha pul bo'lyapti o'zi deydi. Qancha vaqtga kerak, aka? Ha? Pulini so'raganga yarasha cho'ntagingiz ko'taradimi o'zi? Bormi cho'ntakda bu nima? So'raganga yarasha? Soati 500 dollar. To'g'ri keladimi? Ko'tingizchi deydimi? O'lib ketadi. Yo yerga qarab yotsam ham tikka turadi. Osmonga qarab yotsam ham tikka turadi. Bundoq ikki tarafga ketib qolmaydi. Javob.